Qirg'izistonda tartibsizlik. Hukumat binolariga hujum qilgan guruhlarning bu ishlari Bishkek markazida to'plangan namoyishlarning talablaridan butkul farq qiladi. Hafta boshida maydonga chiqqan tinch namoyishchilar parlament saylovi natijalariga norozilik bildirishgan, ularni bekor qilishni so'rashgan edi. Qirg'iziston talabni bajardi. Saylov natijalari bekor qilindi. Lekin tartibsizlik to'xtash o'rniga avj olmoqda. Olomon qoidalari o'rnatila boshlandi. Qator siyosiy guruhlar o'z odamlarini amaldor yoki hatto vazir qilib tayinlay boshlashdi. Ayni paytda ularning o'rniga boshqa biron kuchliroq yoki kattaroq guruh kelsa, oldingisini olib tashlab, bular o'z odamlarini qo'ya boshlashdi. Prezident Jeenbekov amaldan ketishga tayyorligini, lekin bir sharti borligini aytmoqda. Bu mamlakatda tartib va qonunning o'rnatilishi. Siyosiy tebranishlar mamlakatning ikkinchi yirik shahri O'shga ham yetib bordi. Sobiq hokim Melis Mirzahmatov qaytib o'z tarafdorlarini yig'ayotgani aytiladi. Poytaxt Bishkekda esa Millatchi Atajurt partiyasi tarafdorlari 10 yilga qamalgan vakillari Sadir Japarovni ozod etishdi va yangi bosh vazir deb e'lon qilishdi. To'g'ri, ertasi kuniyoq boshqa raqib partiya ham o'z vakilini bosh vazir deb e'lon qilgan. Sadir Japarov bu tartibsizlikni to'xtatish uchun prezident ketishi kerak dedi. Ochig'ini aytayin, bir deputat arqumi aytibdi, men arzimni yozib berib o'la tinch ketib qolayin deb, o'zimni qonun bilan arzimni yozib berib ketib qolayin deb aytibdi. Men ma'qul dedim. Tinchlik yo'li, tez yo'li shu bo'ladi. To'g'ri, ularning e'lon va tayinlovlari qonuniy kuchga ega emas. Lekin bu amallar Qirg'izistonda olomon qoidalari va boshqaruv yuzaga kelayotganini ham ko'rsatadi. Vaziyat qanday yakun topishi esa noma'lum. Hozircha esa poytaxt Bishkek aholisi binolari va bizneslarini o'zlari himoya qilishga majburlar.